hammamizga ma'lumki, dekabr oyida bir qancha voqealar sodir etilgan. Demak, dekabr oyining tarixiy sanalarini bilasizmi? Ha. Marhamat, do'stlikka chiqing aziz o'quvchilar. Qani, qani tezroq, tezroq, tezroq. Qish. Qani, qani, qani. Jahon organizmiga immunitet tarqisligi sindromi kasalligi OITSga qarshi kurashish kuni. Ayollar federatsiyasi tashkil etilinchi dekabr OITSga qarshi kurashish kuni va 1 dekabr yana ayollar federatsiyasi tashkil etilgan kun. 2 dekabr shoir va dramaturg Ramiz Bobojon Tavalludining 95 yilligi. 5 dekabr xalqaro kunlar kuni. Qish. 21 dekabr O'zbekiston Respublikasi mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo bo'lgan kun. Yana rasmlar yaratilgan kun. Aziz o'quvchilar, biz bilan o'tirgan darsda xatti-harakatlar qanday bo'lsa, oqibat ham shunday bo'ladi degan mavzuni o'tgan edik-ku. Demak, xatti-harakatlarimiz qanday bo'lsa, oqibat ham shunday bo'ladi deganda nimani tushunasiz? Oqibat shunday bo'ladi. Agar inson o'zini yaxshi tutsa, kelajakda u yaxshi inson bo'lib ketishadi. Agar odam o'zini yaxshi tutsa, bilimli bo'lsa, ko'p o'qisa, uning do'stlari ko'payadi. Keyin nima? U odam yaxshi, odobli bo'lsa, hamma bilan do'st bo'lishni xohlaydi. Xo'sh, aziz o'quvchilar, biz siz bilan yangi mavzumiz bilim or hunar tanla deb nomlanadi. Bilim bilasizki, barcha egallaydigan o'qituvchilarimiz, ota-onalarimiz tomonidan bizga beriladigan barcha ma'lumotlarni biz qabul qilishimiz bu bilim hisoblanadi. Hunar bor ekan-a, bilim or hunar tanla. Biz har doim bilim olib, o'sha narsani keyin hunar tanlashimiz kerak ekan-a. Siz qanday hunarlarga yoki kasblarga qiziqasiz? Kelajakda qanday kasb egasi bo'lmoqchisiz? Men kelajakda rassom bo'lmoqchiman, chunki rassomlar juda chiroyli kompozitsiyalar, rasmlar yaratishadi va odamlarning ko'nglini ko'tarishadi. Shuning uchun men kelajakda rassom bo'lmoqchiman. Men esa kelajakda dizayner kasbini tanlamoqchiman. Buni ham chevar deb atashadi. Bu kasb ayollarga chiroyli ko'ylaklar tikish bilan tashkil topgan. Men kelajakda shu kasbni tanlamoqchiman. Men kelajakda o'qituvchi bo'lmoqchiman. O'qituvchilik kasbi kasblar ichida eng ulug' va sharaflisidir. Men kelajakda o't o'chiruvchi bo'lmoqchiman. O't o'chiruvchilar odamlarga chin yurakdan yordam berishadi. O't o'chiruvchilar dunyoda qayerda ichki ishlar xodimi bo'lmoqchiman. Garchi bu sohani o'g'illar ko'proq tan o'g'illarni yelkasida bu soha ko'proq bo'lsa, men qiz bola bo'lganimdan ma'ni shu to'g'rimiz. Kimdir televizor ko'rsa, ko'rib vaqtini o'tkazadi. Kimdir kitob o'qib
vaktini öt yazadı. Kimdir köçede uyuyan vaktini öt yazadı. Ben bunlar ne demekçi ben? İndi aydım ben. Bilimle egerledik. Bilimle egerledik. Cörüm oldu. Biz tecrübemi örgendik. Ve hayatımızda küçük küçük narsalarga ham joy koyduk. Agar biz birinci şakarını tüldürgenimizde bu yumruğumuz sığar idi mi tüldürgenimizde? Mayızımız sığar idi mi? Yok. Yok aziz okuçlar. Şu üçün biz birinci nimanı tüldürüşümüz gerek. Bilimini tüldürüşümüz gerek. Bu bilimini ameliyotta nima kılışımız gerek. Yükkatışımız gerek. Ve hayatımızın hiç kaçan birçokçı narsalarla bank kılmasıyımız gerek. Ani indi bir oddigina hakikatini körüp durupsiz ki biz har doim bilim olishga harakat qilishimiz kerak ekan. Biz ko'chada oddigina chaqaloq tug'ilganida birinchi qadam tashlaydi. Bu ham bir bilim. Birinchi ballik savollar, ya'ni kasbga doir topishmoqlar joylashtirilgan. İkinci tahtachamızda ise antika kasplar joylashtirilgan, jiddiy kasplardagi topishmoqlar joylashtirilgan. Uchinchi tahtachamızda ise maqollarni davom ettiring kasbga doir. Siz qaysi birdan xohlasangiz, o'shani javob berishingiz mumkin. Va qaysi birini xohlasangiz, chiroqlarni yoqasiz, mana shundan bilib olaman siz qaysi savolni tanlaganingizni. Qani marhamat. Demak, birinchi qatorimizdagi savolimizga javob berar ekanlar. O'qib eshitiraman aziz o'quvchilar. Shirin bo'ladi, kiyimlar, kurushkalar, Napoleon endi o'ylab ko'ringchi, bu kasb egasi kim ekan? O'ylab ko'ramiz. Shirin bo'ladi. Shirin bo'ladi. Kiyimlar, kurushkalar, Napoleon pishiradi. O'ylab ko'ring, u kim? Guruh yordam beradi. Qani, qani, qani? Oshpaz. Yo'q. Oshpaz faqat shirinlik pishiradimi? Hamyonlarchi edi. Barakalla, o'tiramiz. Keling, hunarmandlar guruhidan qaysi savolni tanlaysiz? Xo'sh, ikkinchi savolimizni tanladilar. O'qib eshitiraman, o'quvchilar, eshiting. U tabiatni himoya qiladi, brakonyerlarni haydab chiqaradi va qishda oziqlantiruvchilarga hayvonlar u tashrifini kutmoqdagilarni asrab avaylaydi. U kim? Hayvonlarmi? O'simliklarmi asraydi? Bizada hozir o'sha joylarda ayrim davlatlarda yong'inlar bo'lib turadi. Yo'q. Yo'q, guruh. Guruh yordam bering. O'rmonchilar. O'rmonchilar deb nomlanadi. Aytdim-ku sizga. Bu antiqa kasb. O'zi manga yo'sarchi bo'lasiz. Nasıl çizişni bilasiz mi? Harakat qilaman, lekin tortsin, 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 sağ ol. O birinchi ustozam, bizni oxirida qoladi. Sizga ham beraliksiz? Tortaymi? Kimchaqon, kimchaqon, qani? Bolasin. Qani? Yurtib bering. Bolaligingizda qanday kasb egasi bo'lishni xohlar edingiz? Doktor bo'lmoqchi edim. Aha. Adashib qolib o'qituvchi bo'ldim.
Yok yok, ben kursanmam. Kasıba farklı. Bilip düştü leke savun. Ben gerçekten doktorlar anladığından beri zaman birinci okuyucuma. Bak, hayot yana kaydı verirse aynen şu kasıplarla gelmeler. Zamonamız kahramonları sizninçe kim? Onam degen. Ha? Kim? Ixtimchilar. Baraka. Bundan da yukarı söylüyorum. Nasıl bu sefer 10 yıldan gelmeden şu kutlaya gittim. Halkın bir sürü. Hadi kurma.